Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Lichkaga kelgan maktublar turkumidan. Fatimaning maktubi. Oh, mening yoshligim, yoshligim. Aytsam birov ishonmaydigan xotiralar. Keling, bir boshdan aytib beray. Hamma bizga egizakligimiz uchun havas bilan qarardi. Dadam bizni juda erkalatardi. Oilada 3ta farzand edik. Fatima Zuhra kiygan, hali maktabga bormagan Siroj ismli ukam. Dadajonim harbiy formada uyga kirib kelsalar, o'sha kuni uyimizda bayram bo'lardi va har safar buvim bilan tortishardilar. Buvim doim yig'lab berardilar. Buni ko'rgan dadam mung'ayib uydan chiqib ketardilar. Keyin bilsam dadam bizni Toshkentga, ishlaydigan shaharlarga olib ketmoqchi bo'lar ekanlar-u, lekin buvim uyimni tashlab ketmayman deb ko'rmas ekanlar. Bittagina sohiba ismli ammamning bir ko'zi g'ilay bo'lganligi uchunmi erga tegmay o'tirib qolganidan chekka bir qishloqqa kambag'algina ko'p bolalik oilaning to'ng'ich o'g'liga erga berishgandi. Ammam har kelganida qorni to'ymayotganligidan shikoyat qilib yig'lar. Buvim uni aldab, suldab, ikki qo'liga xaltasini to'ldirib jo'natardilar. Hammasi qish faslida buvim vafot etganlardan keyin boshlandi. Marosimlardan keyin dadam hammamizni olib ketish payiga tushib qoldilar. Lekin biz bu yili 9-chi sinfni bitirishimiz kerak edi. Shuning uchun oyim yozgacha to'xtashimizni aytdilar. Biz ketmayotganimiz uchun juda xursand edik. Sinfdoshlarimiz bizga havas qilishardi. Bundan biz mag'rurlanib, juda kibru havoga berilardik. Zuhra bilan biz bir qoshiq suvdek o'xshasak-da, Zuhra mendan ko'ra gavdaliroq va xushro'y edi, lekin o'qishni xohlamasdi. Men esa vrach bo'lish, oppoq xalatda ishlash orzuyim edi. Bolalik orzulari qanday beg'ubor bo'ladi, a? Xayolimda ha demay maktabni tugatsam butun olam yo'llari menga ochiladigandek. Barcha menga Fatimani qaranglar, rosa omadli deydigandek tuyulardi. Hashpash deguncha qish tugab, ser yomg'ir bahor ham o'tib, yoz fasli ham yetib keldi. Bitiruv oqshomiga dadam oppoq ko'ylak olib berdilar. Ko'ylaklar shunday chiroyli ediki, sinfdosh qizlar havasdan ham, hasaddan ham yonishganini sezardik. Qanday baxtli damlar edi. Dadam uyimizni qo'shnimizga sotdilar. Yarim pulini sohiba ammamga berdilar. Keyin birma-bir xayrlashdik. Ammam zirillab yig'ladi. Nega yig'layapsan dedilar dadam ammamni urishib. Yig'lab kuzatish xayrli bo'lmaydi. Bas qilchi yig'ini. O'sha kuni osmon havoning issig'idanmi oppoq g'ubor bilan qoplangandi. Dim havodan nafasi qaytgandek harsillagan ammam darhol kulimsirab ko'z yoshini artdi. Yo'q aka, nega unday deysiz? Sizlarni sog'inib qolaman deb ko'nglim buzildi-da. Sog'insang mehmonga borasan. Ey aka, bu qishloqning ishidan ortib shaharga borishga yo'l bo'lsin. Toshkent qayda-yu, biz qayerda? Abbos oyibajon, dadam sohiba ammamni erkalab gapirishni kanda qilmasdi. Yo'lga chiqsang poytaxtga 1000ta mashina qatnaydi. Duch kelganni to'xtatib o'tirib ketaverasan. Biz ham tez-tez kelib turamiz. Siqilma. Xo'p aka. Ammam zo'raki jilmayardi. Umrbod birga yashagan yaqinlarim birdan uzoqqa ketsa g'alati bo'lar ekanda. Mayli, sizlarni xudoning panohiga topshirdim. Yo'llaring oydin bo'lsin. Ha mana, endi o'zingga kelding. O'zini biroz jahli chiqqandek ko'rsatsa-da, dadam mehribonligini esidan chiqarmasdi. Ammam esa hamon tinchlanmasdi. U endi oyimga yuzlandi. Yanga, akam ish bilan ovora bo'lib, kelishga vaqtlari bo'lmasa, o'zingiz bolalarni olib mehmonga kelib turing. Yana poytaxtlik bo'lib bizni unutib yubormang. Voy qiz, oyim ham ammamni dadamga o'xshab yaxshi ko'rib gapirardi. Sizni ko'rgani albatta kelib turamiz. Xavotirlanmang. Nihoyat ammam ochilib, kulib gapira boshladi. Dadam ko'ch-ko'ronga boshqa safar kelishini, narsalar hozircha turib turishini qo'shnilarga tayinlab, hammamizni olib yo'lga tushdi. Kechga yaqin Toshkentga kirib bordik. Ko'p qavatli uylarning biriga kirarkanmiz,
Qo'shilar ham harbiyda ishlashini formalaridan bildik. Qishloqda o'sgan emasmizmi? Shahar bizga bir vaqtning o'zida ham ajabtovur, ham chiroyli, o'ta sershovqin va zerikarli tuyulardi. Buning ustiga issiqni aytmaysizmi? Kun peshinga yetganida nafas olishga havo qolmay hamma yoq qaynab ketgandek tuyuldi. Shu pallada bir zum qishloqqa qaytgimiz kelardi. Biroq ketishganda ko'chada sayr qilish shu qadar maroqli ediki, boyagina qishloqqa ketgimiz kelayotgan bo'lsa, endi aksincha, o'sha kechqurunlari poda tog'dan qaytganida hamma yoqni changitib o'tadigan mol va qo'ylar podasidan qutulganimizga xursand bo'lardik. Bir haftadan so'ng dadam oyimni olib, ko'chqurunimizni olib kelish uchun yo'lga chiqishdi. Biz kichkintoy ukam Siroj bilan uyda qoldik. Siroj juda erka, tantiq, o'jar edi. Sira gapimizga kirmasdi. Zuhra ikkalamiz uning injiqliklariyu erkaliklariga ko'nib, nima desa, xo'p derdik. Ertaga kelamiz deb ketgan dadam bilan oyim 2 kun o'tsa ham kelishmadi. 3-chi kun uyimizga 5-6 ta harbiy kiyimdagi odamlar kelishdi. Ulardan biri aftidan boshlig'i bizga qarab, "Kiyinib chiqinglar," dedi. Harbiylarning hech biri ko'zimizga qaramasdi. Kiyinlarning mashinasida yo'lga chiqdik. Uzoq yo'l yurdik. Zerikkanimdanmi negadir yuragim boshqacha bo'lib ketayotgandi. Bir vaqt qarasam, o'zimizning qishlog'imizga keldik. Hayron bo'ldim. Lekin hamma jim, hech kim savolimga javob bermasdi. Mana, uyimizga ham keldik. Hovlida odam juda ko'p edi. Barchasining ko'zlarida yosh qalqib turardi. Miyamga kelgan fikrdan qo'rqib ketdim. Ha, yanglishmagan ekanman. Dadam oyim bilan davondan o'tishda avtohalokatga uchrab, ag'anab ketishgan ekan. Ammamning dod faryodiga chidab bo'lmasdi. Siroj ukam hech narsaga tushunmas. Biz Zuhra bilan karaxt edik. Ammamga qo'shilib yig'lar ekanmiz. Dadajonim va oyijonimning yo'qliklariga sira ishongimiz kelmasdi. Endi nima qilamiz? Biz qayerga boramiz degan savol bir haftadan keyin xayolimga keldi. Ikki tog'am va sohiba ammam anchagina tortishdi. Hech kim bizni olib ketishni xohlamas, lekin Sirojni ikki tog'am talashardi. Buning sababini keyinroq bildik. Davlat Sirojga voyaga yetgunga qadar yaxshigina pul to'larkan. Shuning uchun ham o'ziga to'q bo'lgan tog'ajonlarimiz ukamni talashgan ekan. Biz kambag'algina ammam bilan ketadigan bo'ldik. Toshkentga borib, uyimizdan hali tutib ulgurilmagan uy anjomlarini va hali ishlatilmagan sotilgan hovlimizning pulini olib qaytdik. Ammam qo'limdan pulni olib, hech kimga aytma dedi. Keyin ammamnikiga keldik. Sohiba ammam yangi uy qurib ko'chib chiqqan, uyi atrofida sanoqli odam uy qurgan. 2-3tasigina ko'chib chiqqan. Katta dalada kunduzi ham yurish qo'rqinchli edi. Ammamning uyi 2 xonali bo'lib, ikkita bolasi bog'chada, o'zi qishloq vrachlik punktida hamshira bo'lib ishlardi. Eri qayerdadir qorovullik qilardi. Bizni ko'rib, eri Normurod qovog'ini solib to'ng'illadi. O'zimizni qornimizni to'yg'iza olmayapmiz, bularga nima bor dedi. Ammam indamadi. Ertalab ammam bilan tuman markaziga tushdik. Hujjatlarimizni SIPTO Hunar texnika bilim yurtiga topshirdik. Ammam direktorni oldiga kirib vaziyatni tushuntirdi. Kundalik yo'l kira topa olmasligini aytdi. Direktor stipendiya berishini aytdi. Lekin ammam hatto qorin to'ydirish ham muammoligini tushuntirarkan, ko'z yoshlari tinmasdi. Uyga qaytishda maktabga kirdik. Ammam u yerda ham yig'lab, siqtab bizni xonalarni artishga ishga kirgizdi. Kimnidir nomini hujjatga kirgizib ishlatadigan bo'lishdi. Har kuni kechki payt kelib, sinf xonalarini artib ketadigan bo'ldik. Biz tengi qizlar 10-sinfda o'qishardi. Biz ishimizni tugatib borgunimizcha ket tushardi. Endi jiyalarimiz ham bog'chaga borishmas, ularga biz qarardik. O'qishga bir kuni borib, bir kuni bormasdik. Sibtudagi o'qiydigan yigitlar, maktabdagi yuqori sinf bolalari, begona qishloqning to'qnash kelib qolgan yigitlarining o'zgacha och nigohi bilan qarashi yuragimni ezardi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.